भली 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 रा भली साहो रे बाहुबली। Man chaqmasam, film ko'rmayotgansiz, film tarqatmayotgansiz. Chiqib turib faoliyat qilib beraman. Lobam yo'q-ya. Chiqishni boshlang. Ayvo, ha. Ey, nima bo'ldi, nima bo'ldi? Ayvo, ha. Nima bo'ldi? Man but yiqilgansiz-ku. Qilyapman. Ha, menga bu yoqqa keling. Voy, Manim chaqirmay, mana shu yeringiz nima? Man chaqmayman, gapni deb chaqma. Sen nimaga chaqtaysiz? Faoliyat qilib chaqirma. Eng tuvan qilib bergan chaqirma. Ha, tuvan qilib bersam bo'ldi, chaqmay tur. Ha, ma bishar bashar. Ha, hech nima bo'lmaydi. Mana unda xayrning, man jinsi, ha. Jinsi birinchi daraja chiqadi. Bu ikkinchi daraja, birinchi daraja deb chiqadi Ha, odatda. odatda. Man birinchi daraja. Birinchi daraja. Bu birinchi darajani 10 kilolikni 799 kilo qilib beraman. Voy emas. To'liqlimsiz, ha? To'qimiz bor. Ha, man o'xshash xayrning 10 kilolik ma aynak, ma govjis oltin degan do'stlarimizga 849 kilo qilib beraman. Ha, menga ishlik ishlik menga. Mani chaqirmanmi degan baho qilasiz. Degan baho qilman. 59 koy. Uy yeyishni bilmaydigan xonim xotinlar 59 koyni faoliyat qilyaptiman, ha. Niyangov yemsiz, topanji yemsiz deydigan ma'nodagi pechat qozonlarimiz ham ig'ira do'stlarimiz 89 koyib ketdi. Ammo opillarimizga bakaraydi. Am polo atamsiz, suv atamsiz, lag'man atamsiz. Har qanday tomoqni raus o'xshatib qo'ydi. 99 koy sifat kapolat. Endi deyishi so'zlar men avaytim urib chaqqan deyishi ma u. 47 so'nglik chanxo'niki mening faoliyatimda 699 koyib ketdi. Bo'shini va. Qo'shima birinchi. Jim birinchi darajaga. Ha, mandaqim so'zlayman. Shu ishan safa, shu ishan safani qilib berdingiz Lasxon deganga mandaq rahat, mandaq shu ishan uy bezgan do'stlarimizga 1299 ko'l qilyapman. Voy, undoq abak azam qoldi. Voy azam bo'lmadi, ma tishani ko'tarib yan bir chanayman bo'lmasa. Ma'qul, ha? 3 metr 60ligi, ha. Menga, ma safalarning shoyi pirman, shunchalik pokiz yurman deydigan Xuysa safa 4 metrligi 1999 ko'l faoliyat qilib beraman. Bo'lamki, ha, chaqqan bo'lgan. Go'zal xonim qizlarga ma'noda girim ustallarimizni 249 ko'l faoliyat qilyaptim, chaqqan bo'lgan. Ma yog'chim nochka jo do'stlarimiz, chaqqan chaqqan bo'lgan. Munch so'zlaymiz, Raurus markini so'zlaymiz, Akoman so'zlaymiz. Akomanning 40 litrligi 499 ko'y, 50 litrligi 599 ko'y, 8 yillik sifat kapolat. Munchining nochisi atamini ya. Ma bishang bishang degan do'stlarimizga ma qo'sh qanotliq, shamolsiz, qirosiz, hech qanday qiliqi radiatsiyasi yo'q shundoq pechat ma Akomaniki. Mening faoliyatimda 1899 ko'yib ketdi. Undan boshqa ma 4 eshikligi bormi, gavjisi bormi, undan deganligi Akomaning 4 eshiklik, bu shamolsiz, qirosiz to'nglaydi, raus sifat kapolat. Mening faoliyatimda 1999 ko'yib ketdi. Ha do'stlarimiz, ma davlatning to'liqlimasi, oila saymonlariga bo'lgan to'liqlimasi bo'lg'achqa, ma do'kondagi butun oila saymonlarini so'zlab bo'lamdiq, bir qismlarini so'zladik. Eng tuvan holat faoliyat qilayotgan bo'ldik. Bu yerda safaning bir ikki turlikini so'zladik, qolganlarini so'zladik. Buni faoliyat bosib qilib turing. Ani butun oila saymonlarining kichikdan tortib cho'ng hammasi bor bu do'konda. Kirsanglar, o'zinglarga ehtiyojli butun narsalarni setib olasizlar do'stlarimiz. Faoliyat vaqti bo'lsa, mush filmni qo'ygan vaqtdan boshlab 31-gacha, 1-oyning 31gacha telefon nomeringizni olib bergan bo'lsangiz. 152 92 52 33 15. Ha do'stlar, bu yerning adres bo'lsa, Shayarnaya To'yoldi bozori, ya'ni mana shu kon o'tir maktabning yeniga joylashgan Sarxil oila elektr saymonlar do'koni. Mush film yurak berib atrofimizdagi mana shu oila elektr saymonlarga ehtiyoji bor do'stlar ko'plab taqdim qilinglar. Rahmat sizlarga.